kelajakka to'g'ri investitsiyalarni kiritish inson hayotidagi eng muhim qarorlardan biri. To'g'ri tanlovni amalga oshirish esa muvaffaqiyatning teng yarmidir. Megapolis bu Zarafshon shahrining 14-chi mikrorayonida qad rostlayotgan yangi kelajak. Kompleks 11 ta 12 qavatli bloklardan iborat bo'lib, maxsus taklifni istagan maxsus mijozlarimiz uchun 13-chi qavatda penthouse loyihalashtirilgan. 37 kvadrat metrdan 141 kvadrat metrgacha maydonni va keng balkonlarni o'zida mujassam etgan 860 ta xonadon sizga munosib qulaylikni yaratadi. Bir xonalik xonadonlarda ham maydoni 507 kvadrat metrdan 1207 kvadrat metrgacha bo'lgan keng balkonlar ko'zda tutilgan. Qiziqarli ma'lumot. Loyiha balkonlarining umumiy maydoni 9755 kvadrat metrni tashkil etadi. Ochiq havodagi xordiqni va shaxsiy hovlini xush ko'ruvchilar uchun 125 kvadrat metr maydonli penthouse'ning yozgi terrasasi mavjud. Ko'p qavatli uylarning har bir kirish qismi, ya'ni podyezdlari juda keng va ularning har birida Turkiyaning Beta Lift kompaniyasi ishlab chiqargan ikkitadan lift o'rnatilgan. Kelajakning mustahkam poydevorini biz jahonning yetakchilari qatorida turuvchi Evraz kompaniyasining armaturalaridan ko'tardik. Rigel va ustunlar 28 mm, devorlar esa 18 mm armaturadan barpo etilgan. Temir betondan quyilgan fundamentning balandligi esa 120 cm. Seismik xavfsizlikni ta'minlash maqsadida loyihada seismik tikuvlar kabi ilg'or texnologiyalardan foydalanilgan. Loyiha maydonida bolalar maydonchasi, turli xil do'konlar, restoran va kafelar joylashgan. Bolalar va kattalar uchun mo'ljallangan sport maydonchasi, yugurish, velosayrlar, workout va turli jismoniy mashqlar uchun zamin yaratadi. Dam olish maskani, favoralar, manzarali daraxtlar va o'simliklar o'zgacha dizayn bilan yondashilgan landshaftni o'z ichiga qamragan bo'lib, bular majmuaning estetik ko'rinishiga yanada ko'rk bag'ishlaydi. Majmuaning birinchi qavati esa tadbirkorlar uchun mo'ljallangan. Binoning tashqi qismi mintaqaning barcha shart-sharoitlariga, dizayni esa zamonning barcha talablariga asoslangan holda loyihalashtirilgan va bugunning eng zamonaviy texnologiyalari qo'llanilgan. Shular qatorida Rossiya hamda Italiyaning Laminam qo'shma korxonasi granit toshlaridir. Shinamlik, xotirjamlik va shovqindan yiroq bo'lish xonadon xarida avvalidagi bosh talablardan biridir. EcoPen oyna tizimlari sizni har qanday tashqi muhit ta'siridan himoyalaydi. Qo'shnilarning shovqini sizga yoki deylik sizning sevib musiqa tinglashingiz qo'shnilarga xalaqit bermasligi uchun Megapolis loyihasining xonadonlarida EcoWare tizimlari qo'llanilgan bo'lib, u nafaqat shovqindan, harorat, namgarchilik kabi yana qator mexanik ta'sirlardan himoyalaydi. O'z kelajagingizga to'g'ri investitsiya kiritishingiz uchun bizda hammasi mujassam. Megapolisga xush kelibsiz.